Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. O'zbekistonda barcha 5 ta siyosiy partiya prezidentlik saylovlarida ishtirok etish uchun o'z nomzodlarini tasdiqladi. Yurtimiz fuqarolari orasida yana 687 nafar kishida koronavirus aniqlandi. Ohangaron shahrida mustaqillik huquq, mustaqillik mas'uliyat mavzusida ommaviy targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Shuningdek, Obod mahalla dasturi doirasida o'tkazilayotgan tadbirlar haqidagi lavha va xabarlar bilan tanishishingiz mumkin. O'zbekistonda barcha 5 ta siyosiy partiya prezidentlik saylovlarida ishtirok etish uchun o'z nomzodlarini tasdiqladi. Birinchi nomzod 26 avgust kuni Milliy tiklanish partiyasi tomonidan tasdiqlangan edi. Undan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari, partiya rahbari Alisher Qodirov prezident saylovida ishtirok etadi. Ekologik partiya 27 avgust kuni o'z nomzodini tasdiqladi. Partiya markaziy apparati ijroiya qo'mitasi raisi Narzulla Oblomurodov nomzod sifatida ko'rsatilgan. 6 sentyabr kuni O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi qurultoyi bo'lib o'tdi. Unda Xalq Demokratik Partiyasi raisi o'rinbosari Maqsuda Varisova prezidentlikka nomzod sifatida tasdiqlandi. Adolat Sotsial Demokratik Partiyasidan prezidentlikka nomzod sifatida partiya rahbari Bahrom Abduhalimov ko'rsatilgan. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi siyezida esa amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyev nomzodi ko'rsatildi. Tartibga ko'ra, siyosiy partiyalar Markaziy saylov komissiyasiga o'z nomzodlari uchun tegishli hujjatlar va imzo varaqalarini taqdim etishmoqda. Markaziy saylov komissiyasiga O'zbekiston Respublikasi prezidentligi uchun O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan nomzodni qo'llab-quvvatlovchini imzo varaqalari taqdim etildi. Shundan so'ng Markaziy saylov komissiyasi kotibiyati tomonidan prezidentlikka nomzodi tasdiqlangan Bahrom Abduhalimov Abdurahimovichning arizasi va hujjatlari bilan tanishildi. Ta'kidlash kerak, har bir partiya taqdim qilgan imzo varaqalari 5 kun mobaynida Markaziy saylov komissiyasi vakillari tarafidan o'rganiladi. Yig'ilishda O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi vakillari saylovga oid olib borilayotgan tayyorgarlik jarayonlari haqida ommaviy axborot vositalari vakillariga ma'lumot berdi. Mana shu imzo varaqalarini biz mamlakatimizning barcha hududlariga, o'zimizni boshlang'ich partiya tashkilotlarimizga, tuman shahar kengashlarimizga yetkazib berdik va natijada bizni saylovchilar tomonidan qo'llab-quvvatlanganligimiz natijasida bugungi kunda bugun Markaziy saylov komissiyasiga 12.661 imzoni topshirdik. Bu albatta qonun talablariga muvofiq bo'lgan son hisoblanadi va o'sha talablarga va muddatlarga rioya qilgan holda imzo varaqalari to'ldirilgan holda topshirildi. Shuni ta'kidlash joizki, biz mana shu imzo varaqalari to'planganlardan keyin partiyaning 10-chi qurultoyini chaqirdik. 10-chi qurultoyda ikkita katta masala ko'rib chiqildi. Birinchi masala partiyaning O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga nomzod ko'rsatish masalasi. Bu masala delegatlar tomonidan qizg'in muhokama etilib, ko'rsatilgan, ya'ni tavsiya etilgan, havola etilgan nomzodimiz Abduhalimov Bahrom Abdurahimovich nomzodi bir ovozdan ma'qullandi. Ikkinchi masala, demak, nomzodni saylovoldi dasturini muhokama qilish masalasi edi va bu masala ham delegatlar tomonidan qizg'in muhokama qilindi, qo'llab-quvvatlandi va ma'qullandi. Bugun mana shu Markaziy saylov komissiyasiga, demak, ikkala qarorni va qurultoy bayonnomasini, shuningdek nomzodning prezident saylovida ishtirok etishga roziligi haqidagi arizasini hamda yuqorida aytganimizdek 212.661 imzoni topshirdik. So'ngra Markaziy saylov komissiyasi O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi taqdim qilgan nomzodni qo'llab-quvvatlovchi imzo varaqalarini ko'zdan kechirdi hamda partiyaga imzo varaqalarini qabul qilganligini tasdiqlovchi hujjatni taqdim qildi. Shu kunning o'zida tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tomonidan ham O'zbekiston Respublikasi prezidentligi uchun nomzodni tasdiqlovchi imzo varaqalarini topshirdi. Yig'ilishda partiya vakillari saylov jarayonlariga doir tayyorgarliklar haqida to'xtalib o'tishdi. Shundan so'ng Markaziy saylov komissiyasi imzo varaqalari bilan tanishdi va kotibiyat tomonidan byulletenlarni qabul qilib olganini tasdiqlovchi hujjatni topshirdi.
O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Toshkent viloyati kengash tashabbusi bilan Ohangaron shahrida mustaqillik huquq, mustaqillik mas'uliyat mavzusida ommaviy targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Tadbirda partiya faollari, deputatlar, madaniyat va san'at sohasi vakillari hamda shahar aholisi ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar yig'ilganlarni mustaqilligimizning 30 yilligi bilan tabriklab, mustaqil demokratik yo'ldan dadil odimlayotgan O'zbekistonda huquqiy demokratik davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun va mohiyati haqida to'xtalib o'tdi. Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Toshkent viloyati kengashi raisi Bobur Mamirov partiyaning saylovoldi dasturi hamda mamlakatimizdagi siyosiy jarayonlar haqida batafsil tushuncha berdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi muhim siyosiy jarayon ekanligi, mazkur jarayonga puxta tayyorgarlik ko'rish va uni demokratik tarzda ochiq va oshkora o'tkazish, prezident saylovi ilk marotaba O'zbekiston Respublikasining saylov kodeksi asosida o'tkazilishi, unga kiritilgan so'nggi o'zgartirish va qo'shimchalarning mazmun mohiyatini yoshlar orasida keng targ'ib etish muhim ahamiyat kasb etishini alohida ta'kidladi. Prezidentimiz aytganday, nafaqat o'zimizni kabinetimiz xalqqa bo'lmasa aylanishi hokimlar ham mahallani ichiga ham kirib mana shu bevosita joyida ham xalq bilan muloqot qilib ularni dard tashvishini eshitib shu bilan birgalikda oldimizda turgan katta siyosiy tadbirga ommaviy safarbarlik jalb qilish uchun biz xalqqa to'g'ri tushuntirishlarni olib boryapmiz. Samimiy muloqot davomida yig'ilganlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga partiya faollari tomonidan aniq va batafsil javob oldilar. Mazkur targ'ibot va tashviqot tadbiri madaniy ko'ngilochar aksiyalar tarzida uyushtirganligi partiyaning tanishuvchanligini yanada oshirib, partiya tomonidan ilgari surilayotgan g'oyalarni keng jamoatchilikka yetkazish, aholi bilan samimiy va ishonchli muloqot o'rnatishga xizmat qilmoqda. Toshkent viloyat Adolat Sotsial-demokratik partiyasining tashabbusi bilan adolat har bir inson uchun shiori ostida ommaviy ko'ngilochar tadbir bo'lib o'tmoqda. Bundan tashqari aholining mahallalardan qariyalar, mehnat faxriylari qatnashmoqda. Bu tadbirimizda nafaqat partiya, balki Ohangaron shahar hokimi ham shaxsan tashrif buyurib, aholi bilan yuzma-yuz uchrashmoqdalar. Eslatib o'tamiz, bu kabi saylovoldi tadbirlar Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan yurtimizning barcha hududlarida tashkil etilmoqda. Vatanimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabat bilan joylarda yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik degan ezgu g'oya asosida ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Shunday tadbirlardan biri Olmazor tumanida bo'lib o'tdi. Uchrashuvda yoshi ulug' avlod vakillari hayoti va mehnat faoliyati davomida to'plagan boy tajribasi, yoshlik davridagi o'ziga xos qiyinchiliklar, mehnat pallasidagi mashaqqatlar, nihoyat ularga ayni vaqtda ko'rsatilayotgan hurmat-ehtirom haqidagi o'z dil so'zlarini, samimiy fikrlarini bildirdi. Uchrashuvda yurtimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, bunyodkorlik ishlari natijasi o'laroq bugungi kunda shahrimizda ham olib borilayotgan o'zgarishlar, poytaxtimiz husniga husn qo'shayotgan obod mahalla dasturi doirasidagi ishlar, yangi qurilayotgan uy-joylar kabi bunyodkorlik ishlari hamda yangi barpo etilayotgan sanoat korxonalari to'g'risida ham ma'lumot berildi. Bo'lib o'tayotgan uch avlod uchrashuvi yosh avlodni shukronalikka chorlaydigan uchrashuv. Uch avlod uchrashuvi nuroniy otaxonlarimizga, onaxonlarimizni juda katta hayot tajribasi bu yoshlarga hozirgi kunda o'rnak bo'lishi kerak. Bizga o'sha o'z davrimizda o'zimizni butun kuch g'ayratimizni, bilimimizni, salohiyatimiz orqali barcha yutuqlarga erishdik. Hayotni qiyinchiligini ham ko'rdik. Achchiq chuchukni ham ko'rdik, g'am tashvishini ham ko'rdik. Demak, mana shu bu bizga bosib o'tgan hayot yo'llarimizni davra suhbat tariqasida bir-birimizni o'rtoqlashsak, ularga juda katta saboq bo'ladi. Mana hozirgi o'sib kelayotgan yosh avlodlar yaratilayotgan sharoitlardan unumli foydalanish kerak. Barcha sohada yoshlarimizni qo'llab-quvvatlashmoqda. Mana shuning uchun bu avlod uch avlod uchrashuvlari doim olib borish kerak. Hozir nima deydi, mustaqilligimizni 30 yilligi bilan birgalikda o'tkazilayotgan uchun dasturxon yozildi. Shukrona dasturxoni bu.
Shundan so'ng nuroniylar, mehnat faxriylari yosh avlodga o'z hayot tajribalaridan kelib chiqib, yurtimizning kechagi va bugungi kunini taqqoslab, tahlil qilib berdilar. Bugungi kunda yoshlarga yaratilib berilayotgan sharoitlar va imkoniyatlarni qadriga yetish va bundan oqilona foydalanishlari kerakligini tushuntirib, shukronalik insonning qalbini ulg'aytirishini, ilm o'rganish esa maqsadga yetuvchi oydin yo'l ekanligi haqida aytib o'tdilar. Men Denchak Savat sport turi bilan 4 yildan beri shug'ullanaman. Bu vaqt oralig'ida ko'p karra respublika, xalqaro, shahar chempioni unvoniga ega bo'ldim. Mana bugun bizani mahalla Bostonobod mahallasiga 3 avlod uchrashuviga taklif qilishdi va sovg'a grammatalari bilan taqdirlashdi. Bizi yoshli, katta yoshli odamlarni orasida o'tirib, o'zimizga kerakli ma'lumotlarni olib, o'zimizni ilmimizni boyitamiz. Bu bilimlar kelajakdagi hayotimizda albatta asqotadi. Uchrashuvda 3 avlod vakillari do'stona va dildan suhbat qurdilar. Yosh avlod vakillari esa o'zlarini qiziqtirgan savollariga javob olishdi. Bugungi kunda har bir hudud ozodaligi, obodonchiligiga erishish, yashab turgan manzilimizni obod saqlash yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarning natijasidir. Obod mahalla dasturi doirasidagi islohotlardan ko'zlangan maqsad ham aholi roziligiga erishishdir. Ayni kunlarda Toshkent shahri mahallalarida obodonlashtirish, qurilish va ta'mirlash ishlari keng ko'lamda davom etmoqda. Poytaxtimizning Yangi hayot tumanida ham obodonlashtirish tadbirlari davom etmoqda. Tevarak atrofini chiqindilardan tozalash, daraxtlarni butalash, noqonuniy binolarni buzib o'rniga yangidan ko'rkam binolar, bolalar maydonchalari va sport maydonchalarini qurish kabi manzilli ishlar amalga oshirilmoqda. Tumanning Binokor mahallasida mahallabay ishlash dasturi doirasida amalga oshirilayotgan bu ishlar aholining xursandchiligiga sabab bo'lish barobarida ularning hayotdan rozi bo'lib yashashlarini ta'minlamoqda. Bugun mana mahallada ish avjida. 4-chi sektor, tumanimizda 4-chi sektori shahar davlat soliq qo'mitasi boshqarmasi va tuman soliq qo'mitasi boshqarmasi boshchiligida obodonlashtirish ishlari juda avjiga chiqdi. Juda katta miqdorda texnika keldi mahallamizga, 100dan ortiq ishchi keldi. Soliq boshqarmalaridan vakillar juda ko'p kelishdi. Obodonlashtirish ishlari juda yaxshi ketyapti. Kanalimiz bor, mahallamiz hududida shu kanalni to'laligicha boshdan oxirigacha obodonlashtirish, daraxtlarni hammasini yaxshilash. Umuman olganda mahallamizda obodonlashtirish ishlari avjida. Binokor mahalla fuqarolari yig'ini Sangzor ko'chasidagi 8-chi va 26-chi uylar atrofi obodonlashtirilib, 38 ta daraxtga shakl berildi hamda 3 ta yuk mashinasi jalb etilib, 6 tonnadan ziyod chiqindilar olib chiqildi. Sholikor ko'chasidagi 1.8 km masofadagi zovurlar maxsus texnikalar yordamida tozalanib, 4 ta yuk mashinasida chiqindilar olib chiqildi. 4-chi sektor tomonidan poytaxtimiz tumanlari bo'ylab obodonlashtirish ishlari reja grafik asosida davom ettiriladi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, kecha mamlakatimiz hududlari bo'ylab 320394 doza COVID-19 ga qarshi vaksina qo'llanildi. Ulardan birinchi bosqich emlanganlar 65568 nafarni, ikkinchi bosqich emlanganlar 202021 nafarni, uchinchi bosqich emlanganlar 52805 nafarni tashkil qildi. Yurtimizda koronavirusga qarshi to'liq emlangan fuqarolar 2,884,433 nafarini tashkil etmoqda. Shu kunlarda barcha hududlarda aholini koronavirusga qarshi emlash ishlari davom etmoqda. Yangi hayot tumanida joylashgan, yaqinda o'z faoliyatini boshlagan 66-chi oilaviy poliklinikada ham emlash jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Vaksinatsiyadan oldin fuqarolar tibbiy ko'rikdan o'tadi. Poliklinikada kuzatuv xonasi tashkil etilgan bo'lib, fuqaro emlangandan so'ng 30 daqiqa davomida shifokorlar kuzatuvida bo'ladi. Undan keyin ularga javob beriladi. Vaksinadan nojo'ya ta'sir ko'rganlarga tez tibbiy yordam ko'rsatiladi. Poytaxtimizning Yangi hayot tumanida joylashgan, yaqinda o'z faoliyatini boshlagan oilaviy poliklinikada ham emlash jarayonlari olib borilmoqda. Shifokorning aytishi bo'yicha vaksinatsiya jarayonlari boshlangandan to bugunga qadar aholining vaksinaga bo'lgan ishonchi ancha ortgan. Bizning poliklinikamizda barcha vaksinalar mavjud. Kechadan boshlab emlash jarayonlarini yo'lga qo'ydik va 100 ga yaqin aholi vaksina qabul qildi. Emlangandan keyin nojo'ya ta'sirlar kuzatilishi mumkin, lekin qo'rqinchli darajada emas. Har bir organizmning o'ziga xos holatiga qarab maxsus dorilar tavsiya qilamiz. Poliklinikamizda barcha xodimlar, shuningdek kelayotgan bemorlar ham karantin qoidalariga rioya qilishlari
nazoratga olingan. Moderna vaksinasi ikkinchi dozasini qabul qildim. Hozircha nojo ta'sirini sezganim yo'q. Birinchi dozasini 11 avgust kuni qabul qilganman. Nojo ta'sirini sezganim yo'q. Vaksinani o'zim sog'ligim uchun. Vaksinalar tanangizning tabiiy immuniteti bilan birgalikda kasallik yuqtirish xavfini kamaytiradi. Vaksina bu virus yoki bakteriyaning zaiflashgan, zararsiz bo'lagi. Vaksina tanangizga yuborilgandan keyin immunitet tizimingiz tanaga kirgan mikrobni aniqlaydi. Bu mikrobga qarshi kurashish uchun antitanachalarni ishlab chiqarib, u bilan qanday kurashish kerak ekanligini eslab qoladi. Agar kelgusida ushbu mikrob ta'siriga yana uchrasangiz, immunitet tizimingiz uni qanday yo'q qilishni biladi. Siz kasal bo'lmaysiz. Shunday qilib, vaksina tanaga kasallikka qarshi immunitetni ishlab chiqarib ishga ko'mak beruvchi xavfsiz va samarali vosita sanaladi. Kasallik paydo bo'lgandan keyin uni davolagandan ko'ra emlash orqali kasalliklarning oldini olish maqsadga muvofiq. Mamlakatimiz fuqarolari orasida kecha 687 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 159 nafar kishida esa pnevmoniya tasdiqlandi. Kasallanganlarning 109 nafari Toshkent viloyati, 251 nafari Toshkent shahriga to'g'ri keladi. 5 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallik sabab hayotdan ko'z yumganlar soni 1142 nafarga yetdi. 9-sentyabr holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 163108 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 155114 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 95% ni ko'rsatmoqda. Toshkent viloyatida 105 nafar va Toshkent shahrida 233 nafar bemor tuzalgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar soni 223,185,000 dan ortiqni tashkil etmoqda. Kasallik tasdiqlangan holatlar bo'yicha AQSh birinchi o'rinda turibdi. U yerda 40,152,000 dan ortiq koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar aniqlangan. Ikkinchi o'rinda Hindiston, 3-chi o'rinda Braziliya, 4-chi o'rinda Buyuk Britaniya turibdi va 5-chi o'rinda esa Rossiya. Yashnobod tumani 4-chi sektor hududidagi Tarnovboshi mahallasida Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi va boshqa mas'ullar ishtirokida tuman yoshlari ehtiyojmand fuqarolar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda ularni ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlash masalalari ko'tarildi. Muammolarni yechish choralari ko'rildi. Uchrashuvda fuqarolarning muammo va takliflari tinglandi. Jumladan fuqarolar tomonidan 24 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, bularning 6 tasi joyida hal etildi. Shuningdek, 3 tasi ishga joylashtirildi. 2 nafar fuqaroga sog'ligidagi muammolari tufayli dori-darmon yetkazib berildi va 1 nafar fuqaroga moddiy yordam ko'rsatildi. Tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishni maqsad qilgan ko'plab yoshlarga imtiyozli kreditlar ajratiladigan bo'ldi. Shu bilan birga mazkur tumanda istiqomat qiluvchi o'nlab fuqarolarga tikuv mashinasi va ustachilik uchun kerakli asbob-uskunalar berildi. Ko'pchilik muammolar joyida bartaraf qilingan bo'lsa, muddat talab qiladiganlar yuzasidan mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Bundan tashqari Shayxontohur tumanida ham Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi bilan aholining uchrashuvida ham ayni mavzuda aholining yechimini topolmayotgan muammolari o'z yechimini topdi. Jumladan boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bor fuqarolarga davolanishi uchun dori-darmonlar yetkazib berildi. Shu bilan birga yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olishi uchun kontrakt puli to'lab beriladigan bo'ldi. Men talabaman, Toshkent shahridagi Yozuv texnika universitetida 2-chi bosqichda o'qiyman. To'lov kontrakt masalasida 50% yordam qilish so'raganimda 4-chi sektor rahbarlari yoshlar daftari jamg'armasidan oilaviy holatimiz, sharoitimizdan o'rganib chiqib, to'lov kontrakt miqdorini 50%ini to'la beradigan bo'lishdi. Tadbirkorlik bilan shug'ullanish hamda tadbirkorlik faoliyatini kengaytirishni maqsad qilgan yoshlarga kredit olishga amaliy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Ta'kidlash kerak, 4-chi sektor tomonidan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholining ehtiyojlari qondirilmoqda. Voleybol bo'yicha O'zbekiston erkaklar terma jamoamiz a'zolari Yaponiyaning Chiba shahrida o'tkaziladigan Osiyo chempionatida qatnashish uchun jo'nab ketdilar. Qit'a birinchiligida vakillarimiz uzoq yillik tanaffusdan keyin ishtirok etishmoqda. Osiyo chempionatida sportchilarimiz 16 ta mamlakat voleybolchilari bilan o'zaro kuch sinashib ko'radilar. Osiyo chempionati 12-19 sentyabr kunlari o'z g'olib va sovrindorlarini aniqlab oladi.
Vakillarimiz kun chiqar yurtga Turkiya orqali yetib borishgan va bugun ular dastlabki mashg'ulotni o'tkazishga ham muvaffaq bo'lishdi. Terma jamoamiz tarkibidan 11 nafar sportchi, 2 nafar murabbiy hamda shifokor o'rin olgan bo'lib, mamlakatimiz sport delegatsiyasiga O'zbekiston voleybol federatsiyasi bosh kotibi Husan Nasrullayev rahbarlik qilmoqda. Osiyo chempionatida 16 jamoa 4 ta guruhga bo'lingan holda bahslarga kirishadi. Vakillarimiz C guruhida Avstraliya, Xitoy hamda Kuvayt terma jamoalariga qarshi bahs yuritadi. O'z guruhlarida 1-2 o'rinlarni egallagan terma jamoalar play-off bosqichida medallar uchun bahslarini davom ettirishadi. 3-4 o'rinlarni band etgan yurt vakillari esa tabiiyki 9-16 o'rin egalarini aniqlab olish uchun bahslarda o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Shuni ta'kidlash kerak, O'zbekiston voleybol terma jamoasi so'nggi marotaba bundan 12 yil muqaddam Osiyo chempionatida ishtirok etgan. Keyinchalik turli sabablarga ko'ra na erkaklar na ayollar terma jamoalarimiz a'zolari Osiyo chempionatiga borishmagan. Kecha milliy terma jamoamiz Osiyo chempionati mandatidan o'tdi. Tashkiliy qo'mita a'zolari O'zbekiston voleybol federatsiyasi vakillari bilan uchrashib, yurtimizda mazkur sport turini rivojlantirish yo'lida olib borilayotgan sa'y-harakatlardan mamnun ekanliklarini bildirib o'tishdi. Bundan tashqari tez kunlarda O'zbekistonga tashrif buyurib, bu yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yanada yaqindan tanish istagi borligini ham bayon etdilar. Eslatib o'tamiz, Osiyo chempionatining dastlabki o'yinlari 12 sentyabrdan boshlanadi. Qitta birinchiligida vakillarimizga omad tilab qolamiz. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.